Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va YouTube ishqibozlari. Shifokor TV kanalimizga xush kelibsiz. Bizni videolarimizni endigina kuzatayotgan bo'lsangiz, ekraningizdagi podpisatsiya tugmachasini bir marta bossangiz bizga obuna bo'lasiz va bizning videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz. Aziz obunachilar, videolarimizda xato va kamchiliklari bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Bugun men sizlarga aytib o'tadigan mavzu ko'pchilik obunachilarimizni talab va istaklariga binoan urug', ya'ni sperma sifatini oshirish to'g'risidagi mavzuni olib chiqdik. Video roligimizni oxirigacha kuzatib boring. Sizga foydali tomonlari juda ham ko'p. Aksariyat erkaklar urug'lantirishning rejalashtirishning kontratsepsiyasi to'liq rad etish sifatini tasavvur qilishadi. Biroq bu unday emas. Agar farzand ko'rishni rejalashtirayotgan bo'lsangiz, kontratsepsiyasidagi bosh tortishdan oldin salomatlikni tartibga keltirish kerak. Bu faqatgina ayol tomonidan amalga oshirilmaydi. Erkak spermasi sifatini homiladorlik boshlanishi ehtimoli va bo'lajak bolaning sog'lig'iga bevosita ta'sir qiladi. Erkak hatto o'zining erlik quvvatini to'liq ishongan holda bo'lsa ham, urug'lantirishga tayyorgarlik vaqtida urug' foizini, ya'ni sifatini tekshirishi va agar kerak bo'lsa, spermatozoidlarning harakatchanligini kuchaytirishi kerak. Chunki potensiya spermatozoidlarning sifatini pastligi bilan bog'liq emas. Sperma sifatini yomonlashtiradigan omillar va urug' foizini ko'tarish uchun nima qilish kerak? Moyaklarning harorati. Erkaklarning moyaklari tashqarida yong'oqlarning joylashishi bejizga emas. To'laqonli spermatozoidlarning yetilishi uchun moyak harorati normal tana haroratidan bir necha darajada past bo'lishi kerak. Moyaklarning har qanday, hatto arzimagan darajada qizib ketishi spermatozoidlarning harakatchanligi susayadi. Spermatozoidlarning harakatchanligi biroz vaqtga emas, balki yangi spermiyalar yetilmagungacha pasayadi. Bola urug'lanishga tayyorgarlik ko'rayotganda tabiiy matolardan tikilgan bo'sh turadigan ichki kiyimlar kiyish, shuningdek moyaklarning qizib ketishida sabab bo'lishi mumkin bo'lgan omillarni kamaytirish tavsiya etiladi. Zararli odatlar: chekish, spirtli ichimliklarni ichish, giyohvandlik. Bunday holda urug' foizini qanday yaxshilash mumkin? Urug'lantirish kutilishida kamida 3 oy davom oldin chekishdan, spirtli ichimliklardan va giyohvand moddalar iste'mol qilishdan bosh tortish. Bu muddat sperma butunlay yangilanishi uchun yetarli bo'ladi. Noqulay ekologik vaziyat nafaqat salomatlik, balki spermaga qanday salbiy ta'sir ko'rsatadi? Kimyoviy moddalar, jumladan maishiy kimyoviy moddalar bilan doimiy aloqalar, mobil telefonlardan chiqadigan nurlanish, oz bo'lsa-da ifloslangan havo, chiqindi gazlar. Bu omillarning barchasi sperma holatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Bunday holda urug' foizini ko'paytirish va spermatozoidlarning harakatchanligi darajasini kuchaytirishga antitoksinlarni qo'llash orqali erishiladi. Antitoksinlarning nafaqat atrof muhit omillarining salbiy ta'sirini bartaraf etadi. Ushbu moddalar shakllanayotgan spermatozoidlarning himoya ham qiladi. Ularning oziqlanishini yaxshilaydi. Stressli holatlar erkaklarning reproduktiv salomatligini yomonlashtiradi. Bu holatda ko'proq dam olish, vaziyatni tinchroq holatga o'zgartirish tavsiya etiladi. Jinsiy aloqadan saqlanish muddati. Ko'pchilik agar bir necha kun chidab turilsa, urug'lantirish ehtimoli oshadi deb hisoblaydi. Albatta, bu fikrda haqiqat mavjud, ammo me'yorni unutmaslik kerak. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyalariga ko'ra, saqlanish muddati 2 kundan 4 kungacha bo'lishi kerak. Agar kunlar kam bo'lsa, sperma miqdori yetarli bo'lmasligi mumkin. Ammo buning teskari tarafi ham mavjud. Menstrual siklning urug'lantirish uchun eng qulay bo'lgan kunini o'tkazib yuborish. Uzoq saqlanishdan keyin spermatozoidlarning sifati o'zgaradi va u sog'lom bola urug'lantirishi uchun yetarli bo'lmasligi mumkin. Sperma sifatini parhez orqali yaxshilash. Har bir insonning salomatligi uning ovqatlanish xususiyatlariga bevosita bog'liq. Urug'lantirishni rejalashtirish davrida kundalik taomnomaga urug' foizini yaxshilaydigan mahsulotlarni kiritish lozim.
Ammo sperma sifatini yaxshilash uchun faqat oziq-ovqat mahsulotlari yetarli bo'lmasligi mumkin. Shu sababli shifokor muvozanatli parhez bilan birgalikda bo'lajak otalar uchun maxsus preparatlar qabul qilish buyuradi. Bunday komplekslar zarur vitaminlar, aminokislotalar va mikroelementlarni o'z ichiga oladi. Spermatozoidlarni yaxshilaydigan mahsulotlar qoida tariqasiga konservantlar va bo'yoq moddalarni o'z ichiga olmaydi. Tabiiy tarkibiga ega va qovurilmagan va ko'p miqdorda yog'da tayyorlanmagan bo'ladi. Bunday mahsulotlarga kam yog'li go'sht, dengiz baliqlari, mavsumiy sabzavotlar va mevalar kiradi. Spermani ko'paytirish uchun va uning sifatiga ijobiy ta'sir ko'rsatuvchi mikroelement va vitaminlarga quyidagilar kiradi. Kalsiy, C, D, E vitaminlari, beta-karotin, to'q sariq va qizil rangli sabzavotlarda ko'p, rux, dukkakli mahsulotlarda ko'p, omega to'yinmagan 3 dog' yog'sulatlari, bular urug' foizi va sifatini eng ko'p darajaga ta'sirli qiladi. Yog'li baliq turlarida ko'p. Bo'lajak ota yog'li va og'ir ovqatdan butunlay voz kechishi kerak. Bundan tashqari, konservantlar, stabilizator va xushbo'ylantiruvchi moddalarni o'z ichiga olgan mahsulotlarni taomnomadan butunlay chiqarib tashlash kerak. Bu qo'shimchalar sperma holatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Bundan tashqari, ta'mni yaxshilovchi qo'shimchalar ishtahani oshiradi, ko'p yeb yuborish va vazn orttirishga sabab bo'ladi. Tana vazni ortishiga bo'lgan erkaklarda spermogramma tahlili analizi ancha yomonroq bo'ladi. Potensiya bilan bog'liq muammolar ham tez-tez uchraydi. Qizig'i shundaki, yog'li oziq-ovqat mahsulotlar iste'molini cheklash natijasida normal yoki ozg'in erkaklarda urug' sifati sezilarli darajada yomonlashadi. Sperma sifatini dori preparatlari bilan oshirish. Allergik reaksiyalarni davolash uchun dorilar, analgetiklar, antibiotiklar, steroidlar bularning barchasi erkak urug'i holatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Hatto Viagra singari preparat ham spermatozoidlarning harakatchanligini kamaytiradi. Spermatozoidlarning harakatchanlik darajasini oshirish uchun shifokor gormonli mahsulot, dori-darmonlarni tavsiya qilishi mumkin. Biroq bunday dori-darmonlarni tayinlash uchun spermogramma va boshqa sinovlar o'tkazish kerak bo'ladi. Spermogrammaning qanday yaxshilash mumkin? Agar juda uzoq muddat ichida 1 yildan ortiq urug'lantirish imkoni bo'lmasa, har ikkala juft ham mutaxassislar huzurida to'liq tekshiruvdan o'tishlari, bo'lajak ota-ona esa spermogramma uchun tahlil topshirish kerak bo'ladi. Ushbu laboratoriya tahlili davomida muayyan miqdordagi spermogramma harakatchan spermatozoidlarning miqdori va ularning hayotiyligi hisoblanadi. Spermogramma tahlili bola urug'lantirishi haqiqiy imkonini aniqlaydi. Ushbu tahlil nafaqat patologiyalarni aniqlashga yordam beradi. Urug'lantira olmaslikning sababi bo'lgan eng ko'p uchraydigan patologiya bu spermogramma miqdorining yetishmasligi yoki spermatozoidlarning kam harakatchanligidir. Ammo bu tashxis aslida kasallik emas, balki holatdir. Ko'pincha u vaqtincha bo'ladi. Dori-darmonlarni qabul qilmasdan reproduktiv salomatlikni yaxshilashga qaratilgan bir qator tavsiyalar mavjud. Turmush tarzini o'zgartirish. Bu degani homiladorlikni rejalashtirish paytida spirtli ichimliklar, nikotin, narkotik moddalardan butunlay voz kechish kerak. Bundan tashqari jismoniy mashqlar qilishni boshlash, ba'zi hollarda shifokor aksincha jismoniy faollikni kamaytirishni tavsiya qiladi va tana vaznini me'yorda keltirishni aytadi. Muvozanatli ovqatlanish. Spermatozoidlar sifatini qanday qilib oshirish mumkin degan savolga yana bir javob. Bundan tashqari, shifokor erkakka antibiotiklar va antitoksinlar qabul qilishni tavsiya qilishi mumkin. Antitoksinlar shakllanayotgan spermatozoidlarning va ular olib boruvchi genetik materialni erkin radioaktivlarni va yayronlar ta'sirida himoya qiladi. Stressli vaziyatlardan qochish. Reproduktiv salomatlik holati erkakning his-tuyg'ulariga bevosita bog'liq. Ko'proq dam olish va ijobiy emotsiyalar bu sog'lom farzand urug'lantirishga muvaffaqiyat kalitidir. Hurmatli obunachilar, videolarim sizlarga yoqqan bo'lsa, kanalimiz keng tarqalishi uchun iltimos layk bosing. Kanalimizda yangi bo'lsangiz,
Ekraningizdagi podpisatsiya tugmachasini bir marta bossangiz bizga obuna bo'lasiz va bizning videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz. Videolarimizda xato va kamchiliklari bo'lsa uzr so'raymiz. Shifokor TVni kuzatib boring. Kundan kunga sizlarga qiziqarli va foydali videolar tayyorlab taqdim etishda davom etaman. E'tiborlaring uchun rahmat hammaga. Keyingi videolarda sog'-omon diydorlashni niyat qilgan holda sizlar bilan xayrlashib qolaman. E'tiborlaring uchun rahmat hammaga. Sog' bo'linglar.